Assalomu alaykum. Sizlarni 11-darsda ko'rib turganimdan xursandman. Demak, boshlaymiz. Miqdor sonlarning ifodalanishi, ya'ni predmet va narsalarni sanashda ishlatiladi. Hitotsu, futatsu, mitsu, yotsu, itsutsu, mutsu, nanatsu, yatsu, kokunotsu, tou. Öndən yuqori bo'lgan narsalarni sanashda sanoq sonning o'zi ishlatiladi. Demak, misollarni ko'rib chiqamiz. Ringo futatsu kaimashita. 2 olma sotib oldim. Ringo yotsu kaimashita. 4 olma sotib oldim. Mikan o itsutsu kaimashita. 5 mandarin sotib oldim. Mikan o ikutsu kaimashita ka? Nechta mandarin sotib oldingiz? Tou kaimashita. 10 sotib oldim. Sanoq sufikslari. Odamlarni sanashda nin. Yupqa narsalarni sanashda mai. Harakatlanish vositalari. Texnikalarni sanashda dai. Marta, ya'ni ish harakatning takrorlanish sonini sanaganda kai ishlatiladi. Demak, misollarni ko'ramiz. Odamlarni sanashda nin faqatgina bitta odam, ikkita odam deganda boshqa so'z ishlatiladi. Ya'ni hitori, futari. Sannin, yonin, gonin, 10 100 va hokazolar. Watashi no daigaku ni uzbeku jin ga 10 imasu. Mening universitetimda o'zbeklar 10 kishi. Watashi no kaisha ni gaikoku jin ga 5 imasu. Mening ishxonamda chet elliklar 5 kishi. Kiyoshitsu ni gakusei ga nannin imasu ka? Sinifxonada talabalar nechi kishi? 20 imasu. 20 kishi. Endi esa yupqa narsalarni sanashda ishlatiladigan mai ga misollarni ko'ramiz. Yupqa narsalar deganda marka, qog'oz, konvert, CD disk, ko'ylak kabilardir. 94 yen no kitte o ichimai kudasai. 94 yenlik markadan bir dona bering. Kami o nimai kudasai. 2 dona varoq bering iltimos. Harakatlanish vositalari, texnikalar dai sufiksi bilan sanaladi. Ularga avtomobil, velosiped, televizor va kompyuter kabi narsalar kiradi. Misol uchun, watashi tachi wa nidai kuruma ga arimasu. Bizda 2 mashina bor. Endi esa marta, ya'ni ish harakat takrorlanish soni kai. Ishukan ni 3 kai sakka o shimasu. Bir haftada 3 marta futbol o'ynayman. Ikka getsu ni 1 kai eiga o mimasu. Bir oyda 1 marta kino ko'raman. Ishukan ni nan kai eiga o benkyo shimasu ka? Bir haftada nechi marta ingliz tilini o'rganasiz? 3 kai benkyo shimasu. 3 marta o'rganaman. Minasan wa 1 kun ni nan kai nihongo o benkyo shimasu ka? Sizlar bir haftada nechi marta yapon tilini o'rganasizlar? Javobingizni yapon tilida izohlarda yozib qoldiring. Watashi wa kunide
5週間日本語を勉強しました。Men vatanımda 5 hafta Japon tilini öğrengenman. Watashi wa kuni de 1 nen gurai Nihongo o benkyo shimashita. Men vatanımda tahminan 1 yil Japon tilini öğrengenman. Minasan wa dono gurai Nihongo o benkyo shimashita ka? Sizlar tahminan kancha vaqt Japon tilini öğrengensiz? Uni ham yozib qoldirishni unutmang. Watashi no kuni kara Nihon made hikoki de 9 jikan kakarimasu. Mening yurtimdan Yaponiyagacha samolyotda 9 soat sarflanadi. Amerika kara Nihon made hikoki de 12 jikan kakarimasu. Amerika'dan Japonya geçe samolyotta 12 saat sarflanadı. Minasan no kuni kara Nihon made hikoki de nan jikan kakarimasu ka? Sizin yurtingizden Japonya geçe samolyotta neçi saat sarflanadı? Javobingizni yozib qoldirishni unutmang. Etboringiz uchun rahmat. ありがとうございます。